esa ko'zingizni yuming. 3 marta chuqur nafas oling. Siz hozir borliqning, ilohiyotning, yaratganning asl yaratilishidan serobgarlikka loyiq bo'lgan olamingizga tashrif buyurasiz. Siz azaldan serobgarlikka loyiqsiz. Bular esa bu sizni asliyatingizni shunchaki moddiy dunyodagi namoyishi xolos. Nafas oling. Endi esa nafasingizni ushlab turing. Nafas chiqaring va yana nafas oling. Ushlab turing va sekin astalik bilan nafasingizni chiqaring. Nafas oling. Nafasingizni ushlab turing va aytayotgan har bir gapimga diqqat bilan eshiting. Endi nafasingizni chiqaring. Nafas olganimizga qanchalik e'tiborimizni qaratsak, shunchalik ong ostimizdagi bloklarni yengib o'tib kira olishimizga imkon bo'ladi. Ko'zingizni yuming. Barcha charchoqlar, tanangizdan og'irliklar, tashvishlar chiqib ketayotganini tasavvur qiling. Bo'shashtiring oyoq uchlaringizdan boshlab. Boldirlaringiz, tizzalaringiz, soningiz, belingiz, qorningiz bo'shashganini his qiling. Chuqur nafas oling. Nafas chiqaring va yana davom eting. Yelkalaringiz bo'shandi. Ko'krak qafasingiz bo'sh qo'ying. Yelkangizni bo'sh qo'ying. His qiling. Xuddi bir vaznsizlik holatidek his qiling. His qiling. Burningiz, iyaklaringiz, burningiz, peshonangiz, boshingizning tepa qismi barchasini bo'sh qo'ying. Chuqur nafas olib, nafas chiqaring. Endi esa pulni tasavvur qiling. U yorqin nurli daryo kabi oqmoqda. Shundayki, u butun dunyoga hammaga yetadi. Va siz tushunasizki, pulning o'zi maqsad emas. U faqat vosita. U sizga erkinlik, imkoniyat va sevgi oqimini olib keluvchi vosita. Va shunday ham bo'ldi, u olib kelyapti ham. Nafas olib, nafas chiqaring. Endi bolaligingizni tasavvur qiling. Ota-onangiz pul haqida gapirgan so'zlari yodingizga keladi. Ularning cheklovchi qarashlari bo'lishi mumkin. Ular nima edi?
Bizda pullar yetarli emas. Pullar tugab qoladi yoki pul odamni buzadi va hokazo. Buning uchun ular aybdor emas. Ular ham nimaiki ko'rishgan, eshitishgan bo'lsa, shuni sizga yetkazib berishgan bo'lishi mumkin. Endi ularning ko'zlariga qarab ayting: men sizni kechiraman. Siz ham meni kechiring. Sizni muhokama qilganim uchun meni kechiring. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Menga bergan barcha narsangiz uchun minnatdorman. Siz ham faqat o'zingiz bilgan narsani berdingiz. Endi sizni ham, o'zimni ham bu negativ tushunchalardan, pul haqidagi negativ tushunchalardan ozod qilaman. Va xuddiki ota-onangizdan va sizdan qandaydir bir energiya yoki shar ko'rinishida nimadir chiqib, sevgiga aylanib, samoga uchib ketganini tasavvur qiling. Endi xuddi bir boshqa bir xonada bo'lib qoling-da, yuragingizga ota-onangizni qo'ying va qarshingizga pullarni va o'zingizni o'sha pullar haqidagi negativ tuyg'ularni eshitgan kichkina holatingizdagi o'zingizni ko'ring va pullarga va o'zingizga shuni ayting: uzr so'rayman, meni kechir, rahmat, seni yaxshi ko'raman. Uzr so'rayman, meni kechir, rahmat, seni yaxshi ko'raman. Bu so'zlar qalbingizdagi eski tugunlarni eritmoqda. Yana qarang o'sha pullarga va o'zingizga. Ayting: uzr so'rayman, meni kechir, rahmat, sizlarni yaxshi ko'raman. Chuqur nafas oling va nafas chiqaring. Chuqur o'pkangiz to'lguncha nafas oling, chunki bu tuyg'u yangilanganini tanangizga muhrlab qo'ying. Endi bu yangi kodlarni ongingizga kodlaymiz. Ichingizdan shunday ovoz chiqsin: pul mening erkinligim vositasi. Pullar shunchaki vosita. Men baraka va mulk-mulkchilikka loyiqman. Men pulni sevgi va minnatdorchilik bilan qabul qilaman. Men baraka va mulk-mulkchilikka loyiqman. Pul bu mening erkinligim vositasi. Men pulni sevgi va minnatdorchilik bilan qabul qilaman. Pullar bu mening erkinligim vositasi. Men baraka va mulk-mulkchilikka azaldan yaratilishdan loyiqman. Allohim meni bunga loyiq ko'rdi. Men pulni sevgi va minnatdorchilik bilan qabul qilaman. Nafas oling va nafas chiqaring va bu yangi kodlamani tanangizga muhrlab qo'ying. Chuqur nafas oling.
sifatida o'zingizni kelajakda ko'ring. Qarzlarsiz, erkin, tinch, uyingiz farovon, qalbingiz to'la shukur, xursandchilik, qo'lingizda pul oqimi bor, erkin pul oqimi va u pullar bilan siz aynan siz muomala qilyapsiz va aynan siz boshqaryapsiz. Lekin asosiysi qalbingizda eng katta boylik, tinchlik, huzur va sevgi bor. Tasavvur qiling. Endi o'sha sizni quchoqlang va u ichingizga singib ketsin. Va endi shunday deng. Nafasingizni yana ham chuqurlashtiring. Nafas oling. Va o'zingizga deng. Bugundan boshlab men pul oqimini hayotimga kirishiga ruxsat beraman. Nafas oling va nafas chiqaring. Pul osonlik bilan va sevgi bilan menga oqib kelmoqda. Nafas oling. Nafas chiqaring. Buni his qiling. Shukr qiling. Ichingizdan shukr qiling. Yana takrorlang. Nafas oling. Bugundan boshlab men pul oqimiga hayotimga kirib kelishi uchun ruxsat beraman. Pul osonlik bilan va sevgi bilan menga oqib kelmoqda. His qiling buni va shukr qiling. Bugungacha Allohdan kelgan barcha ne'matlarga shukr qiling. Nafas oling va nafasingizni chiqaring. Takrorlang. Bugundan boshlab men pul oqimiga hayotimga kirishiga ruxsat beraman. Nafas oling. Nafas chiqaring. Pul osonlik bilan va sevgi bilan menga oqib kelmoqda. Nafas oling va nafas chiqaring. Endi his qilib shu narsalarni muhrlab qalbingizni ushlang. Qalbingizni ushlab 3 marta ustiga sekin-sekin urib qo'ying. Tanangizga yana chuqur nafas bilan muhrlab qo'ying. Endi shu paytgacha qancha va nima ne'mat olgan bo'lsangiz Allohdan eslang. Avvalo ota-onangizdan boshlang. Yaqinlaringiz, borgan maktabingiz, yegan, ichganlaringiz, olgan maoshlaringiz, yaqinlaringizdan sovg'alar, shirin hayotingizdagi onlar, barchasi uchun shu onda va shu yerda shukr keltiring. Nafas oling. Nafas chiqaring. Nafas oling. Nafas chiqaring. Nafas oling. Nafas chiqaring. Endi sekin astalik bilan menga qayting. Bu meditatsiyada, bu yo'lchilikda men bilan barobar bo'lganingiz uchun sizga katta rahmat. Uni yana ham effektiv qilish uchun maslahat berardim. Buni
7 kun davomida ideal ravishda bo'lishi uchun 21 kun davomida har kuni o'zingizga 15 daqiqa vaqt ajratib bajarishingizni. Bu sizdan ko'p narsa talab qilmaydi, lekin ishoning, 1 yildan keyin hayotingiz boshqa bo'ladi. Inshaalloh. Xayrlar deya vasila bo'lsin.